Orqangda kimdir bor. Hech kim yo'q-u. Voy onangni! Yo'q, orqamda emas, oldimda ekan u. Og'zi ochiqmidi? Yo'q, og'zi ochiq emas edi. Beti havo rangda edi, ko'zining rangi jigarrang edi, lekin og'zi ham ochiq emas edi. Men e'tibor berdim. No. G'aladonini yopib olgan edi menga qaraganda. Topdim. Tayyor tur oldindagi anaqa chil. Ey, menga eshik ochib bermanglar. O'zim ochaman borib men. Menga unaqa iltifot kerak emas. Iltifotli bo'lib ketyapsizlar oxirgi payt, ishoninglar. O'zim ochib olaman. O'zim ochib olaman. Nimadir o'rnida yonib o'chdi-da. Qani? Voy, o'rningga. Ey, qo'rqmadim. Bossam nima bo'ladi? Ha? Nima o'zgardi endi? Yana bir marta bosaychi. Bir nima g'urr dedi, ha? E? Nechta zombini ko'rding deydi. Voy, tuzum. Ma'da bitta edi, ikkita, uchta, to'rtta. Ma'da ham bormidi? Beshtamidi? 5ta edi shekilli menimcha, chunki menga qarash kulgimanimda bu tarafimda ham bormidikin? 5ta. 5ta, 5ta. Yo 6 ta deymikin, ha? Ha, 5 ta dey, 5 ta dey. Ichki intuitsiya birinchi 5 ta dedimi? U aldamaydi yoki adashgan bo'ladi. Topdim. 5 ta edi ekan.